kanun kaydelerini özünü yüreğinden, vicdan eden, becerisinden şu devletli rivajlanışını yapsın ki bağlıdır bilemende. Hayatta özü hakikatte çok yol gökşeydi. Kök çırak, kızıl çırak, hayatta belen, pas, karanlık köçe, yarık köçele. Benim hayatım kudüsü köçü gökşeydi. Birinci kızıl çırak hayatımda 12 yaşımda bugün. Maktabda yaxşı okurdum, yazı kanikulu payıydı da. Çünkü onu balasını alamadım, yıkılıp çıkıp, sonra ayağım süngen, onu uyduyla getirmeyeyim ben. Sonra geze yap getip, okuvalım tarihini bulup, öyle diye ana kol geçip koyayım onu. Pneumatorik silahı, o şey, generizyonu sepsi deydi, doktorla bunu arsandı çünkü sen de sınak akol yap görünce. Kurgen karifeyi doktorlayan bunu, bana yaşar geçişim geç, kanı kıyışmamış kendimiz. Şunçalik ağır ahval. Sınak akol bu deyim, bir yıl balinçı diyordum ben, bir yıl. Maktabdan hep kap getip koyayım ben. Zavuk yaşar. Onun gibi yığılaşke, bol yıkıyken de mi etken ben, onu ben oluyor. Siz bekar yığla olsun. Çünkü aldım ki maksat koydum. Maksadım, katta bulsam, doktor bulamam. Sınakı uzun göksün ya, kinelgen, bulum yakasında yatken, mimarlarını davalıyım ben, söz veriyorum. 12 yaşlı bola. 12 yaşım. Hayır. Ben olsam ben oza, ciddi fiziki kızıkken, yaşlıydı hala, 12 yaşlı bola fiziki okumaydı. Lekin ben fizikiye kattım kızıkken ben. Hayır, Dilmar'daki hayatınızda uçuragen ilk kızıl çırak, keyingi o'sha yashil chiroqlarni yonishiga sabab bo'lgan ekanda, hayotingizning mazmunini topib bergan ekanda. Men 12 yoshimda tushunganmanki, ya'ni hayot bu sovg'a. Bu qanaqadir qisqa vaqtga berilgan senga sovg'a. Sindan unumli foydalanish kerak. Har bir vaqt, har bir soniya oxirgi bo'lib qolishi mumkin degan narsani tushunganman. Olum nimaligini tushungan marhaqatda. Maktabda Respublika Olimpiadasida g'olib chiqqanman. Bir necha marta biologiyadan, kimyodan. Endi hammaligi so'ylashga men fizik bo'ladi, kimik bo'ladi deb. Keyin men meditsinaga topshirgan. Chunki men astronomiya fizika fakultetiga institutga beimtihon qabul qiladigan bo'lishgan. Chunki o'sha Respublika Olimpiadasidan yetib chiqqanimdan keyin. Lekin meditsinaga kiraman deganimda rahmatli domlam Orjonov yig'lagan edilar. Xohlaganimdek shogird chiqaruvdim deb. Demak, omadli ekansiz-da. Bilasizmi, men omadli deb bilmayman. Omad degan narsa hali mana endi hozir aytsam bo'ladiki, omad degan narsa bu uzoq qilingan mehnatni, uzoq qilingan harakatni orqasidan kelib chiqadigan bu o'sha matematika yoki fizika bilan aytilgan bo'lsa, hosili. Hiç kanaka narsa o'zidan o'zi kelib qolmas ekan. Ya'ni mana lotereya bo'ladi, odam lotereyaga bu narsa yutib olishi mumkin, xursand bo'lib ketadi, mana omad. U ham shunchaki emasmi? U ham, uni ham qanaqadir formulasi borki, o'sha hammaga ham o'sha lotereyadan yutuv chiqavermaydi. Bu ham yozilganmi? Yozilgan. Demak, ravon yo'lmasda o'qir-cho'qirlar bo'lgan xotiralaringizni jonlantirganimiz uchun uzr so'raymiz, lekin kimlargadir hayot yo'lida qoqilmoqchi bo'lgan, yo'ldan qaytmoqchi bo'lganlarga maktab rolini o'ynaydi desak, odam hech qachon qadriga yetmaydi hayotda. Hech qanaqa narsa o'zidan o'zi tushib qolmaydi. Onajoningiz nima deganlar shunday paytda, qo'y o'g'lim, kerakmas, yetadi o'qiganing. Odam o'zlari professorlar. Juda og'ir yo'lni bitib, ular yoshliklarida Sankt-Peterburgga borib, 53 yilda kandidatlik nomzodlik himoyasini qilib kelganlar. O'zbek ayoli birinchi bo'lib. Lekin farzandiga ochinadi. Bolalarini opalariga tashab, qiynalib kelganlar. Xoningizda bor ekanda. Onamni yo'lini nega bosib o'tmayman deb. Onamni yo'lini bu onam o'tkizgan ku, menga nima bo'pti bu narsa deb o'zim harakat qilganman. Men og'ir bo'lganda onam bolasi bilan emizadigan bolasi bilan qiynalib shu yerda o'qigan ku, men nimaga ilmimni ololmayman, men nimaga qilolmayman deb men chidagan, meni chidashimga ham onam o'rnak bo'lgan.
Dilmurod aka shoir aytadi ki onajon adolikni sendan o'rgandim. Fidolikni sendan o'rgandim. Farzandining tabassumiga shaydolikni sendan o'rgandim. Onalar eng beminnat, eng beg'araz insonlarimizda ularni birgina tabassumi uchun jon fidolik qilish men o'ylayman ham farzandga ham emas. O'shani singdira olgan ekanlar-da sizga. Onamni duosini hali ham har kuni his qilasizmi? Ertalab duolarni olib kechga chiqaman. Oldimda turadilar. Hozirgacha. Hozirim. Necha yoshdalar? 94-ga chiqdilar inshaalloh. Qoyil. Shu yonlarida doim o'sha islomiyani qalblarini aytaman. Yonimda o'zim qariyman har doim. Vaqt topasizmi? Ishxonamda kabinetim yoniga joy qilib berganman onamga. Necha yildan beri oldimda qarab o'tirmish shaqiy ishonaman. Demak, mana yurishim hammasi Demek bugünkü muvaffakiyetlerinizin tek zamirida ona canınızın, ona izorunuzun zahmetleri yatadı. Mana şu Toshkent azimli güzel köçeleri, ravon yollarda yürüyemiz. İlohim barchani farzandi, o'sha sizga o'xshagan. Onam deb, vatanim deb yuragini bersin. Qizil chiroqlar ham qaysidir ma'noda bir sabr maktabini o'tasin. Qizil chiroq bizga har doim hayotda hamma yoq doim ko'k chiroq emas. Hamma narsaga chidash kerak. Albatta, qizil chiroqdan keyin ko'k chiroq yonadi. O'zi bittagina shiringina jonimiz bor. Uning siz bizdan bo'lak najotkori yo'q. Shunday ekan, xuda behudaga uni urintirmay, oz emas, ko'proq ham qadrlasak arzirdi. Zamira Egamberdiyevada shunday satrlar bor. Unutmang, agar joningiz og'riyotgan bo'lsa, buning bosh aybdori faqat o'zingizdirsiz. Yoshim 60ga chiqdi, hozir. Qoyil. Yoshligingizning siri nimada? Hayot yo'llarida aytayapsiz, ancha qiynalganman, yo'qchilik ko'rdim, borchilik ko'rdim, ba'zan hasad ko'rdim. Siri nimada yoshligingizni? Men o'z kasbimni qulman. Muntazam to'g'ri ovqatlanish. Har kuni o'sha sport bilan shug'ullanaman. Daryo qizg'inligi shundaki, Osiyo chempionatida bodybuilding bo'yicha qatnashishim kerak edi bu yil. Maqsadim o'sha Osiyo chempioni bo'lish sport masters kategoriyasida shunaqa maqsadim bor. Ya'ni men hozir ochib aytishim mumkin prezidentimizni o'sha birinchi Nyu-Yorkga borib eshitib Ben hemen sen yıkıştırıp yaşadım diye bağırıp kayıtıp gelip şu anda işlerim gereği kayıtıp geldik. Hazır sarmayeli, nime böyle diyen bosa, dostlarım bosa hemen sen çakırtır o bize. Onu hazır katta cemiyet, taşkil koy bize, 1100 ki bana dokumentle verdik. Gegen maksadım Respublika'da Reproduktologiya İnstitü ve Genetik İnstitü'nü taşkil kılış hususi. Dilmurodaka hozirdan necha marta kuzatdim. Yo'lovchilarga hamisha yo'l beryapsiz. Uchar. Menga yo'ldan qolgan o'zi mana qarang, bu ham bitta narsa. Bu hayot yo'llarida shunaqa yo'l berasizmi? Men hardan beraman. Menga shogird tayinlaganimda menga o'rit bo'lsin. Nima deyapsa, bu xalq o'tdi. Kafedraga borib o'zim aytganman. Men halol o'rganaman. Hech qanaqa pul ham kerak emas. Boshqa qildi. Shu dars berib o'tiraman. Birinchi bo'lib xususiy klinikaga kelgan odamman. 30 yil xususiyda ishlasa, agarda pul uchun ishlaydigan bo'lsa, boy bo'lib ketishim kerak. Ko'plar shunaqa deb o'ylaydi men. Lekin men bilishadigan 15-20 yilda men bitta xonada turganman. Bitta zavod, bitta xonada turganman, bolalarimni o'g'lim uylantiradigan bo'lganda, qizimni turmushga berganda ham o'sha bitta zalda yashardim. O'g'lim uylantiradigan bo'lganimda, o'zi kelin keladi, xotinim to'polon qilgandan keyin biz yonimizdan kichkina joy olib, undan keyin uchastka qilib joy qilib chiqqanmiz. Hamma narsani o'sha klinikani rivojlantirishga, o'sha qimmat, yaxshi anjomlarni apparatlarni olishga ishlatgan bizni. Taqiqlamagan joyda to'xtab, biroz suhbat qilamiz. Xavfsizlik kamarini bu joyda yetsagan bo'ladi nazarimda. Men aytsam genlarni
shunaqa nima qilib tekshiriladiki, shu keladigan tug'iladigan bola hech qanaqa nuqsonsiz tug'iladi. Demak, bizga kelishni xohlaysiz tezroq. Men olib kelaman inshaalloh. Shu narsani harakatim shu, qilaman deb niyat qilganman bu narsani. Demak, kasbingizni shu qadar yaxshi ko'rasiz. Demak, sizni doimo o'sha yashil chiroqlar qo'l ochib kutishga muntazir bo'lib turibdi. Lekin hozir mana yo'lda kelyapmiz Dilmurod aka, uzr gapingizni bo'layapman, yonib ketyapsiz mendan ko'proq. Signallar berishyapti. Sıkışmakçı buluşuyordu. Ya tane tanışı koymuşsun. Şimdi bazen özünüz haklamayan halde hayat yolları da buladı. Bu yan ruhiyat ingizge tasar kıladı mı? Şifakarsız. Ya bulmasa özünüzü uçlay olasın mı? Cüde. Rasa kop hareket. Rasa ben uklamayayım ben. Cüde kem uklayayım ben. Rasa hareket kılabızı. Dilmurod'daki özü yetişedik ki insan iki de narsada baktlı buluş gerek. Kasp tanlaştı. Aile tanlaştı. Kasp ingizini yürek ingiz kadar yakışık görünüş ingiz. Şimdi o görünüş. Ünüp turibdi da endi yurakka ham biroz dam kerak, uni ham asrash kerak, chunki siz sog'lom holatda xalqqa, millatga keraksiz. Qanday paytda dam olasiz? Qanday musiqalar sizga ilhom manbai bo'lib xizmat qilasiz? Qiladi. Kimlarni ko'proq eshitasiz? Men birinchi bo'lib o'sha aktyorligiga kirishim sababi dam olish. Miyamdan dam olish. Butunlay boshqa rolni, o'zimga xos bo'lmagan narsalarni qilaman-da. Lekin bu bana emas başka adam bulup dam beraman olsun. Nasıl yaxşı ko'radiganim cho'riroq. Tarixni so'zlama menga ey odam, bitta chalib bergin cho'riroqni. Bitta chalib bergin toki yana ham yaxshiroq ajratay qorani oqni. Haddan oshganiga uni chalib ber, chalib ber, chalib ber toki yana ham yaxshiroq ajratay qorani oqni deb yozgan edilar Saida Zununova. Chunki butun bir dardlaringiz ketib, bir yashagingiz kelib ketadi-da. Shunaqa ilm borki, bolaga o'sha klassik muzikani yoqib qo'ysa, ona emizotgan paytda shuni ham ko'p kelar ekan. Bola ham yaxshi o'tadi. Mehr. O'sha klassik muzika onani yuragini urishini yozib qo'yib, quloqiga taqib qo'ysa, bola umuman tinch yotar. Juda ko'p boshqa narsalar borki, lekin shu mana bitta anaqam bor, endi mayli to'ylarga boramiz, hamma yerda ko'p eshitamiz, yana nima qilish kerak? Men bu yengil qay qo'shiqlar, muzikalarni umuman tushunmayman. Eshitib o'tirishim mumkin, shunaqali illyuziya qilib berishim mumkin, yoqayotganday boshqa, lekin men hech qachon eshitmayman. Mashina yurganda hech qachon o'shunaqa bo'lar bo'lmas narsalarni eshitmayman. Ba'zan shuhratdan shoshilib, men Dilmurod Ergashev deb o'sha yo'l bermay, oqimga qarshi yurib, shunaqa bir holatlar ham bo'lganmi? Hayotingizda bu insonmiz. Xatolar qilishimiz tabiiy. Odam taniqli bo'lgandan keyin har qadamingni, har bitta nafasingni o'ylab to'g'ri qilishing kerak senga, chunki odamlar darro bir noto'g'ri harakating bo'lsa, seni darro o'sha kritika qilishadi. Demak, bu ham mas'uliyat. Juda ham mas'uliyat. Taniqlilik mashhurlikni ko'tarib yurish ham o'zingni ahvolingni qulisan hisoblanadi. Demak, o'zingizcha bo'lar bo'lmas kiyim kiyib ko'chaga chiqa olmaysiz, yoki o'sha birovlarga hali bo'lar bo'lmas gapni gapira olmaysiz, xalq ichida ham, ishxonada ham, uyda ham o'sha doim o'zingizni mavqeingizni tashlab o'tib ketib qoldingiz, biroz yoshlik qilib. Menimcha bittasi bolalarimga masalan o'sha ish bilan bo'lib kamroq e'tibor bergandek, men hozir shu e'tiborim bolalarimga, o'sha tarbiyasiga, men yomon tarbiya olib demoqchiman, ko'proq bolalar bilan bo'lishga ham harakat qilganim to'g'ri bo'lardi deb o'ylayman. Agarda boshqatdan hayotda bo'lgan bo'lsam, boshqa kasb bo'lmas. Endi adashmasdan o'sha tibbiyotni olardim. Yana oldingi hayotda yo'qotib qo'ygan noto'g'ri ko'p harakat qilib erisha olmagan yo'llarim tarab to'g'ridan to'g'ri shu hozirgi yo'limga harakat qilardim. Chunki uni
vaqti bor. Shu unli har bir minutdan unumli foydalanish, ya'ni fizik hisobida aytganda foydali ish koeffitsientini yuqori ko'tarishga, o'sha avtotransformatorlarni foydali koeffitsienti 90% dan yuqori bo'lsa, yuqori foydali ish koeffitsientli hayot qilishga harakat qilgan. İlohim yurtimizda sizga o'xshagan xalqini, millatini, kasbini, oilasini yaxshi ko'radigan insonlar ko'paysin. Bizni ko'rib turganlar ichida o'sha kasb tanlash ayyomida turgan yoshlarimiz sizga o'xshab. Ayniqsa hozir. Ayniqsa hozir sobit qadamlik bilan, shasht bilan, sizdagi shasht bilan kasbini tanlasinda mamlakatimiz bundan ham rivojlanib o'sha yetarli nufuzli davlat bo'lib kerakli o'rinni egallasin. Suhbatingiz uchun tashakkur. Rostdan bugun haqiqiy ma'noda biz o'ylaymizki, bizni ko'rib turganlar ham ma'naviy oziqa ola olishdi. Vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun yana bir marta rahmat. Biz insonlar 5 asosiy sababga qarab kasallikka chalinamiz ekan. Bular xafagarchilik, qahr-g'azab, injiqlik, aybdorlik hissi va qo'rqish. Buning bosh sababi o'zimiz, dunyoqarashimiz va hayotga bo'lgan noto'g'ri munosabatimiz hosilasi ekan. Demakki, shunday ekan, shifobaxsh malham ham o'z qo'limizda ekan. Hayotni boricha, borligicha sevaylik. Bir-birimizga faqat va faqat yaxshiliklarni sog'inaylik. Hayot yo'llarida o'zingizni ehtiyot qiling. Yo'llaringiz ravon bo'lsin.